Hazrati Umar aytadilar, Allohdan uyalmasang xohlagan ishingni qilaver. Xudodan uyalmadimi? Bandasidan uyaladim. Xudodan qo'rqmayotgan odamchi to'g'riroq qilib aytganda o'ziga o'zi insof qilmayapti. O'ziga o'zi insof qilmayapti. Nafsiga, joniga, ertaga Allohning huzuriga borgandan keyin uni taqdiri nima bo'ladi? Shuni o'ylagan odam o'zini joniga insof qilish kerak. Bugun tavbasini qilyapti. Qo'lidan yaxshi kelgan yaxshilikni qilyaptimi? Bu odam avvalambor o'ziga o'zi insof qilyapti. Biz o'zimiz uchun azizlar, Xudoga kerak emas bizni o'qigan namozimiz ham, sahovatimiz ham o'zimiz uchun. Alloh taolo aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, va man amila solihan fali nafsihi. Kim bir yaxshi ishni qilsa o'zi uchun. Hamma insoniyat ibodat qilib Allohni arshini ko'tarib yubormaydi. Butun insoniyat ma'siyat botqog'iga botib ketganda ham Allohga zarracha zarar yetkaza olmaydi. Banda nima qilsa o'zi uchun qiladi azizlar.